isitma bolalarda asosan 2 xil isitma kuzatiladi. Bu virusli va bakterial isitma. Ularni bir-biridan qanday farqlashimiz mumkin? Virusli isitma juda yuqori, 39-40 darajagacha ko'tariladi va bolani oxirgi 2-3 kundan keyin bezovta qila boshlaydi. Boshlanishida u shunchaki isitma baland bo'ladi, bolani tashqi ko'rinishidan hech narsa farqlash mumkin bo'lmay qoladi. Uni faqat yoningizga kelganda peshonasini ushlab ko'rsangiz yoki temperaturani o'lchasangiz, isitmasining balandligini aniqlashingiz mumkin bo'ladi. Aksincha bakterial isitmada bo'lsa, isitma 38-gacha ko'tarilishi mumkin. Boshlang'ich holatlarida, yengil holatlarida u holatda, lekin bola lunch, yotoqchilaydi, ko'p suyuqlik ichadi, bezovta bo'ladi. Bizni onalarimizni ko'p qiladigan xatolari nimadan iborat? U virusli shamollashda, virusli isitma chiqqanda ularga bakterialni, ya'ni antibiotiklarni doimiy berib borishligi va effekt bo'lmagandan keyin qayta-qayta boshqa antibiotiklarga o'tish hisoblanadi. Bu katta xato hisoblanadi. Aksincha bo'lsa-chi, bakterial shamollash hisobiga isitma chiqayotgan bo'lsa, onalarimiz ko'pincha virusga qarshi dorilar va isitma tushiruvchi dorilarni ko'p miqdorda berishni boshlashadi. Bu ham o'z navbatida katta xatoga olib keladi. Eslatib o'tamiz, isitma tushiruvchi dorilarni me'yordan ortiq va o'zini intervaliga qaramasdan bersangiz, bolangizda boshqa og'ir holatlarga olib kelishi mumkin. Ulardan biri boladan qon ketib qolishi mumkin. Shunisiga juda ehtiyot bo'ling.